Ha, qarang, mana shu turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashayotgan ayol bor-ku, shunga nima qilasiz? Shunga rostakam shukronalik yozasiz. Masalan, san hayotimga kirib kelganingdan keyin manda mana shunday, mana shunday natijalar bo'ldi, minnatdorman. Chunki bilmayotgan edingiz-ku, u ayol keldida o'rgatdi. O'zingizga pul sarflashni, turmush o'rtog'ingizdan pul olishni o'rgatdi. Qo'rqmaslikni, o'zingizni qadrlashni o'rgatdi. Mana shu xizmatlarni bajardi o'zi. Ana shunisiga shukronalik yozasiz. Keyin qarang, biza o'zi hamma ayollar boshqa ayollarga qizg'anamizda, bir mehr, yaxshi narsa berishni xohlamaymiz. Siz o'sha qizni ko'rgansiz-ku, u qizga shunaqa zo'r, boshi ochiq erkakni xayolan sovg'a qilishingiz kerak. Boy, milliarder, uni bolasi bilan qabul qiladigan, mehribon, sayohatlarga olib ketsin, zo'r mashinalar bersin. Man ko'pchilikka aytaman, san shunaqa qil, unga bersan mehringni, chiqib ketadi sani hayotingdan. Biza yomon ko'ryapmiz uchun ham Xudo biza uni yaxshi ko'rdirtirishimiz uchun shu beraveradi. San yaxshi ko'rishing kerak, yaxshi ko'rishing kerak. Siz energetik unga mana shu narsalarni sovg'a qilsangiz, ha, sovg'a qilasiz. U zo'r erkak bilan yashayapti, baxtli, tinch, o'zi bilan o'zi, puli bor, uyi bor, joyi borda, mehrga to'yinyapti. Siz buni xayolan berganingizda, siz uni yaxshi ko'rdingiz degani, siz uni qabul qildingiz degani, siz unga sovg'a berdingiz degani, siz aslida ham unga berayotgan bo'lasiz shu sevgini, mehrni, ham o'zingizga eringiz bilan shu munosabatni berayotgan bo'lasiz. A biza nima qilamiz? U shuna oilali odam bilan yurgani uchun unga zambarakni o'qi deymiz va o'zimizga yomonlik qaytib kelaveradi, Xurshid opa. Shu joyi yaxshi tushunarlimi? Mana shuni doim to'xtovsiz unga yaxshi duolar, yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar, shu anaqa erkak mehriga to'yinsin, zo'r erkak hayotiga uchrasin. Allohim, ber shunga shunaqa bir yaxshi erkakni ber, boshi ochiq erkakni ber, o'sha bilan bir baxtli oila bo'lsin. Hech kimga, na manga, na boshqa oilali erkaklarga, ayollarga xalaqit bermasin. O'zini baxtini topib, tinib tinchib ketsin. Ha.